Qachon biz bilimli bo'laymiz? O'zimizni ustimizda ishlasak, ishlashimiz kerak. Я думаю, что скорее всего, Узбекистан таким образом хочет повысить свой политический статус на международном. O'zbekiston shu yo'l bilan xalqaro sahnada o'zining siyosiy mavqeini kuchaytirmoqchi. Harbiy sohada ham o'zlari bilan hisoblashish shart bo'lgan davlat ekanliklarini ko'rsatishmoqchi. Mintaqaviy xavfsizlik masalasiga kelganda esa bizga hujum qila ko'rmang yana degan mujdani berayapti. Bu kabi harbiy siyosiy taktika ish beradimi yo'qmi, hozir aniq bir narsa deyish qiyin, chunki harbiy mashg'ulotlar odatda ancha keyin o'z ta'siri samarasini beradigan xarakterga ega. Ular bir tomondan o'sha davlatning obro'sini ko'tarish, kuch-qudratini namoyish etishni ko'zda tutadi. Boshqa tarafdan bir davlat siyosatining ko'p qutubli ekaniga ham dalolat qiladi. O'zbekiston turli davlatlar bilan bunga o'xshash qo'shma harbiy mashg'ulotlar o'tkazish bilan hamma, shu jumladan geosiyosiy hamkorlarga ham o'zining alohida bir mamlakatga og'ib ketish niyati yo'qligini ko'rsatmoqchi. Qachon biz qo'rqmaymiz, bilimli bo'lsak. O'zbekiston is trying to play a role also in the peace process in Afghanistan. O'zbekiston Afg'onistondagi tinchlik jarayonida ham o'rin tutmoqchi, rol o'ynamoqchi. O'zbekiston Talibonning afg'on hukumati bilan muzokaralar olib borishini istaydi. Ular harakatni bunga undashdi ham. Menimcha O'zbekiston xuddi shu nuqtai nazardan ham Pokiston bilan aloqada. Chunki Pokiston Afg'oniston Taliban harakati bilan yaqin munosabatda deb ko'riladi. O'zbekiston yana terrorchilik xavfiga alohida e'tibor qaratib keladi. Chunki O'zbekiston Islomiy harakati va Islomiy jihod ittifoqining jangarlari qariyb chorak asr davomida asosan Pokiston va Afg'onistondan boshpana topib kelishgan, jang qilishgan. O'zbekiston hukumati Pokiston ana shu terrorchilik tahdidini artishda ko'mak berishiga ishonadi. Menimcha O'zbekiston yana Pokistonning terrorchilikka qarshi kurash tajribasini ham o'rganmoqchi. Bundan tashqari, qo'shma harbiy mashg'ulotlar uchun tanlangan vaqt ham diqqatga loyiq. Afg'onistondagi tinchlik jarayoni qayta jonlangan. Afg'oniston Taliban harakati Amerika tomoni bilan muzokaralar olib bormoqda. Afg'on hukumatiga ko'ra, Taliblar endi Afg'onistondagi o'zlariga qarshi kuchlar bilan ham muloqotga kirishishmoqchi. Ammo tinchlik muzokaralari ish bermasa, Afg'oniston yana janglar girdobiga botishi, turli muammolar bo'y ko'rsatishi ehtimoli ham katta. Afg'onistonning qo'shnisi emasmi? O'zbekistonning bundan xavotirga tushishi mustahkamlashga bolalarimiz sog'-salomat bo'lsin, oilasi bilan tinch bo'lsin.